universitetining kasaba uyushmasi tomonidan tashkil qilingan yana bir mana shu pensiyaga chiqqan omlajonlarni mana sayr qildirib Xivoga ziyoratgohiga keldik. Mana ziyorat qilib oylanib chiqdik. Mana mana taomlarni yedik, yaxshi joylarni ziyorat qildik. Buning uchun kasaba uyushmamizga kattadan katta rahmat aytamiz. Shaxsan Qo'qonchonga, mana Mansurjonga mana o'tdinglar ham shunday ziyoratlar qilgandik. Mana bu yil yana shu davom qilyapti. Chiroyli hammamiz kayfiyatimiz a'lo. Mana raqsga tushdik, ashyolar ham bo'ldi, o'yinlar ham bo'ldi, taomlar ham bo'ldi. Hamma narsadan to'ydik. Soz bo'lsa soz bo'ldi, mana shuning bo'ladi. Shuning uchun hammangizga mustahkam sog'lik tilaymiz. Mana shunday kasaba uyushmamiz ishlariga muvaffaqiyat tilaymiz. Rivojlanishda doimo mana shunday domlalarning hurmatini, e'tiborini qozonib, rahmatlarni olib yuborsinlar. Katta rahmat. Kasaba uyushmasi tarafdan uyushtirilgan shahri universitetimizni pensionerlarini uyushtirilgan shunday sayr uchun birinchi bor shu universitetimizni rektori boshchiligida uyushtirilgan rektorimizga rahmat. Keyin Proko kasaba uyushmasi a'zolariga rahmat. Keyin shaxsan Qo'qonchonga, Mansurjonga rahmat aytamiz. Mana zo'r sayohat etdik. Rahmat ziyoratgohga aylantirib, mana konsertlar uchun hammasi uchun rahmat. Faxriylarimiz uchun yaratilgan shunday shart-sharoitlar uchun avvalo tashrif qilgan hamkasblarimizga, rahbarlarimizga, rektorimizga, dekanimizga hamda shu faxriy tashkilotimiz ham katta rahmat aytamiz. Kollektiv nomidan juda katta o'zgarishlar, shu konsertlar, shunday e'tibor bo'lgani uchun faxriylarimizga shunchalik katta sharoitlar yaratib berganlari uchun barchasiga rahmat aytamiz.